kimyoviy reaksiya tezligi 5 test a modda plyus uch molekula b modda reaksiyaa ishtirok etadi va 3 molekula C modda hosil bo'ladi va 1 molekula d modda hosil bo'ladigan reaksiya reaktorda b moddaning boshlang'ich konsentratsiyasi 2 mol taqsim litr d moddaning hosil bo'lish tezligi 0.02 mol taqsim litr ko'paytirilgan sekund d moddani yonida koeffitsiyenti 1 0.02 mol taqsim litr ko'paytirilgan sekund koeffitsiyenti bir bo'lgan moddani tezligi reaksiyani tezligiga teng boshqa moddalarni tezligi yonidagi koeffitsiyentga ko'paytirib topiladi masalan b moddaniki 0.06, a moddaniki 0.02, C nol ikki moddaniki nol yonidagi koeffitsiyentiga mana shu reaksiyani tezligini ko'paytirish kerak bu d moddani tezligi deb berilgan d moddani yonidagi koeffitsient birga teng bo'lgani uchun reaksiyani tezligi teng bo'ladi bu ham ho'p qancha sekunddan so'ng b va d moddalarning konsentratsiyalari tenglashadi b moddani dastlabki konsentratsiyasi berilgan 2 mol taqsim litr ho'p d moddani hosil bo'lish tezligi berilgan 0.02. butun nol ikki endi nol butun nechadir sekund o'tadi endi har bir sekundda 0.02 butun nol ikki hosil bo'lsa agar nechadir sekund o'tgandan keyin bu x 002 x d modda hosil bo'ladi b modadan esa 006 x reaksiyaga kirishadi ya'ni 3 marta ko'p yonidagi koeffitsiyent uchga bir bo'lganligi uchun nol butun nol ikki ix reaksiyaga kirishsa nol x b modadan reaksiyaga kirishadi d modadan esa hosil bo'ladi 002 butun nol ikki x keyin nol butun nol bo'ladi d modadan hosil bo'ladi b moda esa yani, 2, 2, 2, 2, 2 minus

2 ni ko'paytiradigan bo'lsam 25 ga bu yerda bo'ladiki demak 0.5 Endi 0.5 ni 3 ga ko'paytiraman 0.5 ni 3 ga ko'paytiraman 1.5 b modda reaksiyaga kirishgan Yon degan yonda koeffitsiyent 3. b modda 2 bor edi 1.5 ni ayirsam 0,5 qoldi b moddadan ham ikkalasi teng bo'ldi d moddadan 0,5 hosil bo'ldi b modda 0,5 qoldi 1,5 reaksiyaga kirishib demak ikkalasi teng bo'ldi shundan kelib chiqib 25 besh sekund degan javob olish kerak b javob buni faqat tekshirib ko'rish uchun hisoblab qo'ydik mana bu haqiqatan to'g'ri ishladikmib